Mental arifmetika derslerini boşlagan bo'lsangiz u, ammo qanday kitoblardan foydalanishni bilmayapsizmi? Unda ushbu kitoblar aynan siz uchun. Kitobimizning birinchi qismi ikkita kitobdan iborat. Ya'ni birinchi kitobimiz bu sinf ishi, ikkinchi kitobimiz mashqlar to'plami. Birinchi qism kitobimiz mental arifmetika bilan endi shug'ullanishni boshlaganlar uchun mo'ljallangan bo'lib, mavzular soddadan boshlab murakkablashtirilgan. Va eng qizig'i kitobimizning orqasida mental karta berilgan. Ushbu mental karta farzandingizni yoki o'quvchingizni tezroq tasavvurga o'tishga yordam beradi. Uyga vazifa uchun bizda maxsus ikkinchi kitobimiz bor. Ya'ni mashqlar to'plami. Mashqlar to'plamida bu ham mavzulashtirilgan uyga vazifa. Asosan uyga vazifa uchun mo'ljallangan bir xonali, ikki xonali va uch xonali misollar bor.